Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana bu kimyo obyektimiz tomga pina quyish jarayoni hozir yakunlandi, hozir tugadi ishimiz. Buni afzalliklarini bir aytib o'tsak, buni afzalliklari birinchi o'rinda issiq sovuqda 100 soat ishlab turadi. Masalan, mana tunika qilingan patologlar. Mana shu tunikadan issiq yozgi kun 50 grad, 55 grad bo'lsa, kaska u qadarda 60 ga aylanib tushadi, 60-70 bo'lib ketadi. 70 bo'lsa, qadarda 60-55 atrofida mana shu buni uradi issiqlik. Shundan keyin uyda ichida dim yozgi kunlar o'tirish juda qiynaladi odam. Bu pina quyilgandan keyin bunda buni ustidan tomga tomdan buni issiq tushgani bilan hech qanaqa misol xonaga issiq urmaydi. Ana shuni 100 soat ishlab turadi. Hozir bu yerda 10 santimetrlik bo'ldi. 10 santimetrlik vassalarini ham juda chiroyli qoqqan ekan. Juda ajoyib. Mana 10 santimetrlik qayerda 180-200 kvadratga yaqin joy. 1,5 kundan ustalarimiz tugatdi, xudo xohlasa yakun qildi. Hozir quyib tugatilgan, shuning uchun uncha ustida quyilgandan keyin pastdan yurishga tavsiya qilmayman. Xatiya bir 3-4 kun turgandan keyin ustida yursa bo'ladi. O'sha qurilishi qayerda bir 15 kunlarda normalni qurib qattiq holatga keladi. Endi stachkadek qattiq bo'lmaydi-ku. Normalni qattiq holatga ustida bemalol yurishga imkoniyat bo'ladi. Hech qanaqa chang yoki boshqa narsa bo'lmaydi. Bu yerda yana afzallik tomoni qamish olay demaysiz, kardon qo'yaman demaysiz, boshqa demaysiz. U afzallik ikkinchisi, uchinchisi umuman og'irlik tushmaydi. Onaga baro xonani borollariga umuman og'irlik 12lik borol qo'ysangiz ham bo'ladi. Endi imini shuni qildiraman deb plan qilib boshlayotganda bo'lsa, masalan, xonalarga 12lik borol qo'ysa bo'ladi. 12lik bilan 13lik borol o'rtasida ham qayerda 15-20 ming farq bor. U tomonlama yutsa ham bo'ladi bunda. Nima deysiz, qishki kuni uyda ozgina pechka bilan birdan isiydi uy. Ozgina pechka o'rnatib, birdan isiydi. Issiqlik tepaga chiqib, patera bo'lmaydi hech qanaqa. Hozir loshvoq qilingan joylarga ham ustidan quydiryapti. 5 santimetrlik qilib, 7 santimetrlik qilib. Daj plitalar ustidan ham quydiryapti. Bu juda afzallik tomonlari yaxshi. To'g'risi mana shu 1 yil bo'ldi faoliyatimiz boshlaganimiz. Xudo xohlasa yaqinda 1 yil bo'ladi. Xudo shukr, har hech kim nolib, yo unaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi, yorildi, sinib ketdi, to'kilib ketdi. Yo'dan qilgan issiqda ham gaplashtiribmiz, o'zimiz tanishlarga ham qo'yganmiz. Mana shu yozgi kunlari ham aytayapti. O'zimni uyimga ham qilganman daj. Juda yaxshi, salqin uydachi. Qaynab o'tirolmaydigan darajada bo'lib qolmaydi. Mana shu narsani men sizlarga tavsiya qilaman. Endi bo'ldi, hozirgi endi zamonga qarab yashaylik deganday, bu umuman zamonaviy usullar chiqyapti. Juda ajoyib, juda zo'r, xudoga shukr, xalqqa ma'qul kelyapti. Sizlarga ham tavsiya qilaman shuni. Buni narxlariga keladigan bo'lsak, 5 santimetrlik 35 ming so'm, 7 santimetrlik 45 ming so'm, 10 santimetrlik 55 ming so'm. Keyin misol kelishilgan joylari ham bo'lishi mumkin, etajiga qarab. Masalan, 2 etaj bo'ladigan bo'lsa, qanday dabavka bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Joyida borib turib, dagor qilinadi yana ham. Kelishilgan joy bo'lsa, kelishtiramiz. Qo'shiladigan joy bo'lsa, qo'shiladi. Bemalol shu pastdagi nomerga aloqa chiqib olasiz. Bunaqa ishlar endi ko'p video qilishga uncha vaqt bo'lmayapti. Redka-redka ishlarimiz qilyapmiz, lekin juda ko'p joyda qo'yib kelyapmiz. Xudoga shukr, xalqqa ma'qul bo'lyapti. Sizlarga ham tavsiya qilaman shu narsani. Hammalaringizga katta rahmat, sog' bo'lingizlar.